Hozir qaltis va keskin gapiraman. Mavzu Abduqodir Husanov. Assalomu alaykum, mening 2 milliondan oshiq obunachi aka, singil, opa, do'stlarim, bugungi Laylatul Qadr kechasini uxlamasdan o'tkazgan jigarlarim. Demak, bitta jurnalist yordamchisi bilan o'zini shaxsiy adovati borligi uchun buni любой joyda keltirib beraman. Menga qarshi bir kompaniya ochishgan, bir hatto videodan bir narsa, hozir yana bir katta material tayyorlashayotgan ekan, Alloh ularga kifoya. Ularda o'zi bir yillik jurnalistika olamida qadri yo'q, buni hamma biladi. Chunki kimdandir naf kelsa, uni "O, zo'r ekan, zo'r ekan" deb maqtaydi, заказной material yozadi. Agar ular yomonlik emas, заказ bermasa, ularga bir yaxshilik qilmasa, tamom. Ulardan o'sha odamdan yomoni yo'q bular uchun. Yana o'sha o'zini Instagram sahifasida mazg'asini chaynaydi. Vaholanki o'zim ham bir paytlari orqamdan yugurib haligi Qatarga borganimda qancha iltimos qilganiga man hamma narsa qilib berganman, maqtagan. Mana endi bugun mana nafga qo'ydi, yomonlayapti. Battar bo'lsin, Alloh ularga kifoya. Abduqodir O'zbekistonga kelganda tinimsiz man uni bezovta qilgan ekanman. Yaxshilab eshitinglar. Bir marta aeroportdan kutib oldim oilasini iltimosi bilan va kutib olish ishi bilan o'zim shug'ullandim. Biznes klassdan olib chiqdim. Futboldagi otasi Ulug'bek Asanbayev hadyasini topshirdik va buni butun dunyo ko'rdi. Hamma pozitiv kommentariy yozdi, pozitiv materiallar. Angliya, Fransiya, Italiya, Amerika, hammasi yozdi. Hattoki mashhur 433 Instagram sahifasi maqtab yozib, pastga Abdurahmon Fazilov deb yozib ham qo'ydi. Ikkinchi marta Qirg'iziston bilan O'zbekiston futbol tugashi bilan keldi, гостиница da foyeda 10 sekund, 15 sekund shunday qo'l qo'ydi, ana vaucherga qo'l qo'ydi, bo'ldi, shu bilan kirib ketdi. Uni boshqa Abdurahmon Fazilov bezovta qilgani yo'q, yaqiniga ham borgani yo'q. Hattoki bitta joyda ovqatlanganimizda man boshqa stolda, ular boshqa stolda ovqatlandi. Vaholanki qancha marta "Abdurahmon aka, Abdurahmon aka" deb oldimga o'zi keldi. Hattoki shu Eronda ham xonamga keldi necha marta. Aytishlari bo'yicha Abduqodir yomon o'ynaganmish. Mana Abduqodir Husanov Azmun va Eron komandasiga nafas olgani qo'ymadi. Buldozerdek tekislab tashladi. Gol, ikkita gol urdi. Bittasi omadi kelib четко urdi, молодец. Ikkinchisida qo'liga tegib rikoshet bilan urdi. U golga ham o'tmaydi u. Birorta kombinatsiya qila olmadi. O'sha qo'liga tekkan golni sudya aslida hisoblamasligi kerak edi. Azizlar, o'zim oqlamoqchi emasman. Shunchaki xulosa qilishni o'rganinglar, analiz qilishni o'rganinglar. Bitta omid anaqa bir o'zini manfaati uchun nimadir desa, orqasidan ergashib ketmanglar. Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Kommentariyada fikringlarni kutaman. Bir Instagramimni ko'ringlar. Qani, Abduqodir bilan shaxsiy qilingan ikkita videodan boshqa yana video bormi, yo'qmi?